Mehnatkansan. Ana qara, poponing keldi, qara. Sen jinni uyaltirma jinni. Bulbulim. Mehnatsevarim. Uzoqcha o'tib ketmadimi? Yo'q, to'ygacha o'zimni ehtiyot qilyapman. Qo'rnim och qolgandir, a? Ovqat olib keluvdim. Namuncha mehribonsan, bulbulim. Qaydam? Hammani ham qizchasi o'zi deganda. Je, uyaltirma jinni. Bo'pti, poponi men mo'yka qilay. Kotletingdan mana. Yo'q, bu yerda men baxtliman. Men baxtliman. Men baxtliman. Pahlavоnim, kiyimlaringizni ham yuvib bo'ldim. Yana bo'lsa ayting, yuvib beraman. Ko'ra, uylanishga zo'r qiz topgansan-da. Ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin baxtimizga. Dadajon, oyijon yaxshilarmi? Yaxshi. To'ydan keyin o'zim yaxshilab qaraymi?